Ko'z oching. Mazza qiling, sizga bu от души. Yaxshi qiz, isib ketyapsizmi? Assalomu alaykum. Mana bu havoni qarang, issiqlik. Man sizga от души yordamim bor. Ishonasizmi, прям от души. Qanaqa? 1 sekundda sizni muzlatib yuboraman. Man 2 minutda kelaman. Mana kuting. От души siz uchun. Hozir anavi qizni aruvni suviga cho'miltiramiz. Endi yaxshi tekkina bo'ladi u. Yaxshi qiz, man keldim. Ko'zlaringizni yuming. Sizga syurprizim bor. Syurprizim bor. Yo'q, ko'zingizni o'zini yuming, qo'lingiz bilan yummang, ko'zingizni yuming. Bir, ikki, hozir to'xtang. Uch, ko'zingizni oching. Mazza qiling, sizga bu от души. Yaxshi qiz, от души sizga bu. Yaxshilik bo'lib qoladi sizga mandan. Yaxshi qiz, to'xtang. Mazza qilib cho'milib olmaysizmi undan ko'rasi? Nima qilyapsiz? Isib ketyapman dedingiz-u. Hop, ichib man bunaqa qilishingizni bilmovdim. Hamma yog'imni qirqib tashladingiz isqirt suvingiz bilan. Bu toza suv, mana ishonmasangiz ta'mini ko'ring. Ta'mini ko'ring. Toza suv ekan. Ha? Man sizga allam nima qilaman? Mazza qildingizmi, muhimi? Ha, rahmat. O'ping. Yo'q, yana nima qilay? Man sizni xursand qildimu. Xursand qiling deganim yo'qmi? To'g'ri lekin. To'ppa to'g'ri. Telefoningizni berib tura olasizmi? Nima Qo'ling ko'tar. Deyisholmaydi siz. Baqirma manga. Sepgan mushukni o'rischasi. Voy. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Любой platformadagi videoni skopировать qilib, mana shu yerga bitta tashlaydigan bo'lsangiz, 1 sekundda chiqarib beradi, ko'rasizmi? Ateysiz chizuvchi bilan round deb yozsangiz, любой videongizni dumaloq qilib beradi, ko'ryapsizmi? Buni nomi Sovet Insta bot. Mana shu 8000 dan oshgani qila oladi faqat. Qolgani fake. Yana bunda 8 konsert variantli effektlari ham bor. Bo'ldi shu.